aşıqman. Men ham senga bir ömürli aşıqman. İşqing bilan kuyodirman mastona. İşqing bilan kuyodirman mastona. Ko'p yig'lamab qora kiygan janona. Men ham senga bir ömürli aşıqman. Sevardim seni. Sor yig'latib tashlab ketganding meni. Ul yoringdan ortiq sevardim seni. Sor yig'latib tashlab ketganding meni. Netay shunday ekan taqdir degani. Netay shunday ekan taqdir degani. Ko'p yig'lama qora kiygan janona. Men ham senga bir ömürli aşıqman. Men ham senga bir ömürli aşıqman. Çiçeksen gül uzarsan baharım. Çiçeksen gül uzarsan baharım. Ko'p yig'lama qora kiygan janona. Men ham senga bir ömürli aşıqman. Ko'p yig'lama. Ko'p yig'lama. Ko'p yig'lama qora kiygan janona.
o'yladim yomonlardan sen hazar qil qatdingdan ey qatdingdan qayda bo'lsam faqat seni o'yladim nomardlardan sen hazar qil qatdingdan ey qatdingdan
xonadonimizdan sal pastroq qiling. Qiza bo'ldi, chiqinglar. Bo'ldi, buyoqdan shuvarning chiqing. Hayvan. Bir naql borki, tegirmon navbati bilan. Demoqchimanki, har o'yin bo'laversa ham odamning miyasiga tegadi. O'ylab qolasan, ota buvamiz o'yinchi bo'lganmi? Nima bo'lar? O'yindan bo'shamayapmiz. Hali ashula aytaversa ham, hali Farhod kanalida odamlar ochilmishu, shu yer kovlaverarmish, tepada Duxovoy orkestr hali egri kanal o'ynab turarmish. Kim bir oltariqli qorni ochib ketib, bunday qarab, oshi yo'q, noni yo'q, egri kanalingdan urgilaydi o'rgan ekan. Deb ashula aytaversa ham bo'lmaydi. Endi ora chorada bir ikki luqma tabrik so'zlari, hangama, ammalar ichimizda shoir bor, Mash Qayrag'ochdan chiqqan katta shoir bor. Unga ham navbat bersak, nima bo'ladi? Kechamiz rang-barang bo'ladi, chiroyli bo'ladi. To'g'rimi, yo'qmi? Endi mana yetishimga qaraganda Olimjon bir 500 ta o'qituvchi keladi, 1,5 mingta tarbiyachi keladi, bir 2 mingtacha kollektivim keladi degan edi. Endi shularning ichidan hozir yuragida shu xonadonga, shu oilaga bo'lgan o'zini samimiy muhabbatini, mehrini, sadoqatini, mana u to'y bo'layotgan yigitchaga bo'lgan o'zini tilaklarini bildiruvchi o'rtoqlar bo'lsa, akalar bo'lsa, ukalar bo'lsa, opalar, singillar bo'lsa, marhamat. Endi mana mustaqil bo'ldik, ozod bo'ldik. Endi gapirishni ham o'rganishimiz kerak. Ilgari gapira olmasdik, og'zimiz tikilgan edi. Chunki Moskvadan turib, pulemyotini ro'para qilib turardi, gapirsang otaman deb. Endi hozir mana mustaqilmiz, ozod xonadoniga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Mana ko'p gaplarda Dadaxon akam o'zi yaxshilab tushuntirib qo'ydilar. Shuning uchun bu yerdagi ozmoz bo'lgan kamchiliklarga uzr so'raymiz. Oldimizda bor noz-ne'matlarni baham ko'rib, yaxshi mana ashula o'yinlar bo'ladi, tomosha qilib, mana shu Dilshodbek bilan Olim akamni mana shu xonadonidagi to'yga qo'limizdan kelganicha fayz kiritishga harakat qilaveramiz. Endi avvalo mana shu yerda o'rtani boshqarib turish uchun bitta rais ko'rsatishimiz kerak. Shu raisning gapiga har kim ichgan, ichmagan, mana ayollarimiz bor, hammasi quloq solish kerak. Shu kechani fayzlab borishimiz kerak. Yana men ayollardan mashqda o'zim aytib ham yuribman, iltimos qilaman. Men ham o'zim mashqga ikkita nevaram bor, olib kelganman, shu ba'zimni ko'rib maza qilib ketsin deb. Hamma ayollar ham bolalarini olib kelgan, iltimos qilamiz, bolalarini yollaringga olib turinglar. Keyin adaqa turtib olsa xafa bo'lib qolmanglar. Endi o'rtamiz tor. Niyatlar, yaxshi maqsadlar bilan tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Hammalari xush kelibsizlar. Mana davramiz ochilgan. Bazmimiz boshlandi. Kech bo'lsa ham Dadaxon akam sabablarini aytib o'tdi. Endi mana shu joyga to'plangan odamlarni barcha kishilar, ayollar, yigitlar, qizlar hammalarini men faqat yaxshi maqsad bilan, yaxshi sovg'a bilan kelgansizlar deb tushunaman. Shu kelgan mehmonlar, mana bugun biz bizning eng namunali oilalardan biri Olimjon akamlarni oilasidamiz. Sababchilari, nabiralari, Dilshodbekning o'g'illari, shularni sunnat to'yiga yig'ilganmiz. Bugun bu yerga Dilshodjonning o'rtoqlari, Olim akamning ham do'stlari, ularning yori birodarlari, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar yig'ilgan. Hamda mana shu davraga Toshkentda Azimdan o'zimizning ham qishlog'imiz Dadaxonaga Hasan tashrif buyurishgan. Mana shu fursatdan foydalanib, mana shu to'y bo'layotgan yigitchaga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Mana shu xonadonda doim xursandchilik bo'lsin. Olim akamning topgan doim shunaqangi shirin to'ylarga nasib qilsin. Qolaversa, hamqishloqlarimizni, mana shu yerdagi hamma o'tirganlarni mustaqillik arafasida o'tiribmiz. Mustaqilligimizning 7 yilligi bilan tabriklayman.
mana mustaqilligimiz 7-yil bo'ladigan bo'lsa, yildan-yilga mustahkamlanib boryapti. Mana shu 7-yili hammamiz uchun, mana shu yerdagi qatnashchilar uchun baxtli yil bo'lsin. Salomat bo'ling. Ko'rsatmang. Hurmatli aziz mehmonlar, mana shu bugungi to'yga juda ham ko'p mehmonlar kelishgan. Maktab kollektivi, Dilshodjonning sinfdoshlari, Dilshodjonning umr yo'ldoshining sinfdoshlari, shuningdek Olimjon akamning eng yaqin
qadrdon do'stlari kelishgan. Mehmon otangdan ulug' degan so'z bor. Mana shu yerda hamqishloqlarimizni bir daqiqaga to'xtatib turaman-da, men mehmonlardan ana shu rayonimizdagi eng ko'zga ko'ringan birinchi maktab direktori Ibrahimjon akamni, Olimjon akamni eng yaxshi akalari, do'stlari ekan. Shu o'rtaga taklif etsam, Ibrahimjon akam o'zining tilaklarini aytib qo'ysa. Marhamat. Keyin o'yinga tushib turganda juda ko'payib ketmaylar, iltimos. Eng ko'pi bilan 4 kishi bo'lsin. Kichkina bolalar o'rtadan chiqasizlar. Xapalashib qolamiz bo'lmasa keyin. Managi bugungi to'yga Dadaxon akam tashrif buyurishdi. Dadaxon akam o'zi juda yaxshi so'zlarni aytishdi. Ulardan keyin gapirish nihoyatda qiyin. Dadaxon akam butun O'zbekistonga tanilgan inson. Mana hozir juda yaxshi tilaklarda bildirishdi. Men ham shularga qo'shilaman tilaklarga. Men ham Olimjon akamning nevaralariga ulkan baxt tilayman. Ulg'aysin, katta bo'lsin, o'zidan ko'paysin. Mana shu oilani nihoyatda aziz farzandi bo'lsin. Kelajakda davlatimizni mana Dadaxon aka aytishmoqchi, mustaqil davlatimizni, mustaqil oilasi bo'lib, mana shu Qayrag'och qishlog'ini yana gullatishga, o'z hissasini qo'shadigan yigitlardan bo'lib ketishni tilakdosh bo'laman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mamnun bo'layman. Mana shu yerga yig'ilganlarning boshi, mana shu olimlarga boshi to'ydan chiqmasin. Doimo to'yda uchrashib, xola-xo'jamchilikda uchrashib turaylik. Rahmat.
yar yar. Güydüredi, yandıredi, güydüredi, yandıredi yar. Ah yarın avrada parvası bilen yar yar. Bormaylar. Soymadan apasini xolsa. Endi har narsani o'zini mavludi bor. Ba'zi o'rtoqlar bitta yo ikkita ashulalarni talab qildi. Shuni hozir aytib bermasam, u odam orasidan ketishi ham mumkin. Chunki ko'ngli nozik-da. Aytmadi-ya, bor dedi, ketaveradi. Undan nima, uni birov sho'tiribdimi? Endi undan oldin bitta hangama bor edi, shuni ham aytib bering dedi. Kichkinagina hangamacha bor, aytib beraman. Hammasi o'zingizlarni olim. Bir bolacha 20 tiyinlik tangani yutib olibdi. Hozir endi non yutib olgan bo'lsa kerak, qiyinchilik hozir. Keyin doktor olib kelsa, doktor ololmabdi. Tabibga olib kelsa, tabib ololmabdi hangani bolani qornidan. Ekstrasensga borsa, ekstrasens ham ololmabdi. Keyin bir bola kelib, "Amuni men olaman, bir sekund olaman." Yedisi, "Qarib oling" debdi. Shunda uyga olib kiribdi, bir sekunddan o'tmabdi, mana debdi. Yangi chiqqan 20 tiyinlik tanga. Yutib olgan ekan bolacha. Debdi. Doktor ololmadi, ekstrasens ololmadi, tabib ololmadi. Siz qanday oldingiz, birodar? Qayerda ishlaysiz desa, men Nalagavoyda ishlayman. Endi hozir raisni iznidan o'tib bitta ashula aytdi. Keyin yana navbat sizga tabrik berishni beraman. Evet abla.
Leyla. Endi dunyo qiziq ekanda. Razgom ogingiz kelyaptimi? Hozir ko'ramiz. Shu 35, 36, 37 yildan buyon shu ashulani aytaman. Hali ham odamlar to'ymaydi. Qiziq-da. Men o'zim ham shu ashulani aytib maza qilib olaman. Bir makyon qochib ketyaptimish, bir xo'roz quvib ketyaptimish. Makyon bunday orqasiga qarab, "Tez yurib qo'ymayapmanmikin?" demiş. Haligi xo'roz terlab, qora terga botib, yetarmasam ham bir xursand bo'lsamidim demiş. Katta yo'lga chiqib qolgan ekan, duturdi yo'liga oltaliqdan uzum yuklab kelayotgan bir 12 tonnalik Kamaz hali makyonni mijiqlab ketibdi bosib. Jon berish oldidan haligi makyon nimadirimish boshini ko'tarimdi, hali xo'rozga qarab o'la. Sen ham xo'roz bo'ldingmi? Xo'rozliga mo'na o'ladi demiş. Hali keling rais. Shunga o'xshab Yoshlar o'tirmashda qator bo'lib, hammasi parako'z bir-biridan chiroyli yigitlar. Shu 70-yillarda hozir To'lanboyga so'z navbatini bersam, To'lanboy ikki og'iz tabriklaydi ekan. O'yinga kamroq tushadigan uyatcha yigit. Ammo 70-yillar uyatli o'yga tushirasan. Qo'ying. Assalomu alaykum. Hurmatli soyaqman kelgan mehmonlar. Bugun mana shu Olmakamni xonadonida Rishotbeyni o'g'illarini sunnat to'ylariga yig'ilgan ekanmiz. Men shu fursatdan foydalanib, mana shu jadid yoshlarga baxt tilayman. Doimo baxtli bo'lsin. Shu otasiga o'xshab, mana shu o'rtoqlari ko'p bo'lsin.
Aziz mehmonlar, hozir ana shu Dilshodjonning sinfdoshlariga so'z navbati berib, Dilshodjonning sinfdoshlariga o'yin navbati bergandik. Afsuski birinchi muzika o'yinbop bo'lmay qoldi-yu, o'yinchilar o'zgarib ketdi. Endi so'z navbati yana bir marta almashtiraveramiz. So'z navbatini Mo'llab Inomjonni o'rtaga chaqiraman. Inomjon, tezroq bo'ling. Siz tilaklaringizni ayting. Mana Bastakar akamizdan, qo'shiqchi akamizdan sho'x qo'shiq so'raymiz. Ana shu Dilshodjonning sinfdoshlari o'yinda bo'ladi. Yuragida o'tib bor, mana qizlaring ham o'tiribdi, ular ham jo'r bo'lishaveradi. Marhamat. Menga men taklif qilib tabriklaysiz, tilaylarimiz. Yaxshilar. Yaxshilar. Shukron to'yiga yig'ilibmiz. Mana shu fursatdan foydalanib shu mana shu yigitga mana shu o'zimizni o'rtoqlar sifatida. Asqarjon, siz chiqib gapiring olmasa. Bu chekiga o'tirib olib saylaysiz-ku. Mana shu Lazizbekga ham mana shu o'rtoqlarimiz sifatida uzoq umr, baxt sa'odat tilaymiz. Serulfat bo'lib shu Dilshodbek singari olim ma'lumotli bo'lib shu xonadonning hurmatiga sazovor bo'lsin. Meni shu tilagim shu.